Журналист профессионал махорат, адолат билан иш юритиши, жамоатчиликнинг ўз фаолиятига оид ҳаққоний талабларни холисона қабул қилиши, шу билан бирга фуқаролорни жамиятда бўлаётган ўзгаришлардан ўз вақтида хабардор этиши зарур. Унинг фаолияти самарали бўлиши, қаламининг яхши маънода ўткир бўлиши шубҳасиз журналистнинг ижоди ўз вақтида муносиб рағбатлантирилишига ҳам боғлиқ. Albatta. 3-may Jahon matbuoti erkinligi kuniga bag'ishlab ta'sis etilgan Oltin qalam milliy mukofoti ham milliy va xalqaro jurnalistikaning eng yuksak yutuqlarini keng ommalashtirishda muhim omil bo'lyapti. Shu nufuzli mukofot bu yil 16-chi bor tashkil etildi. Turkiston san'at saroyida Oltin qalam milliy mukofotini topshirish marosimi o'tkazildi va bu haqda muxbirimiz Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. 16-chi bor tashkil etilayotgan Oltin qalam tanlovining g'oliblarini aniqlash fursati yetdi. Bu yil ham Turkiston san'at saroyi matbuotda, radioda, televiziyada, internet nashrlarida, shuningdek, axborot xizmatlarida faoliyat olib boruvchi ijodkorlar bilan to'ldi. Bu yil Oltin qalam tanlovi uchun 435 nafar jurnalistlar tomonidan 5000ga yaqin ijodiy ishlar topshirildi. Ular hakamlar hay'ati tomonidan 2 bosqichda baholandi. 3-chi bosqichda esa jurnalistlar.uz sayti orqali ham g'oliblikka nomzodlar jamoatchilik ovoziga qo'yildi. Joriy yildan boshlab ushbu tanlovning avvalgilardan biroz boshqacha, ya'ni bugungi kun talablari darajasida yangicha formatda o'tkazishga harakat qildik. Tegishli taklif va tavsiyalar asosida tanlov nizomiga o'zgarishlar kiritildi. Rag'batlantiruvchi mukofotlar 3tadan 5taga ko'paytirildi. Taqdirlash marosimida O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot kotibi Sherzod Asadov ham ishtirok etdi va jurnalistlarni 3-may Jahon matbuoti erkinligi kuni bilan qutladi. Biz mas'ullar uchun yakundagi eng oliy maqsad inson qadrini yuksaltirish yo'lida jamiyatimizda oshkoralik va ochiqlik, so'z erkinligini amalda ta'minlash bo'yicha davlatimiz rahbarining siyosiy irodalarini yuzaga chiqarish bo'lishi lozim. Shu maqsadda amaldagi qonunchilikda davlat organlari va tashkilotlarining mansabdor shaxslari tomonidan ommaviy axborot vositalari faoliyatiga to'sqinlik qilish, senzura o'rnatish, tahririyat xodimlariga bosim va tazyiq o'tkazish kabi harakatlar sodir etilganligi uchun javobgarlikni kuchaytirish bo'yicha bugun kerakli ishlar boshlab yuborilgan. Bir yil kutilgan onlar boshlandi. Bosma ommaviy axborot vositalari, radio, televideniya, internet jurnalistika yo'nalishlari kesimida eng yaxshi jurnalistik materiallar uchun 3-chi, 2-chi, 1-chi o'rin sohiblari e'lon qilindi. Televideniya yo'nalishi bo'yicha 126 nafar telejurnalistning mingdan ortiq ijodiy ishlari ko'rib chiqildi. 3-chi o'rin Ruxsor TV jurnalisti Maftuna Mamasidiqovaga, 2-chi o'rin Sevimli telekanali Zamon axborot dasturi muxbiri Mo'tabar Nurmuhamedovaga, 1-chi o'rin Madaniyat va ma'rifat telekanali Katta muharriri Yulduz Fayziga nasib etdi. Radio jurnalistika yo'nalishi bo'yicha esa 40dan ortiq jurnalistning 300ta materiali ko'rib chiqildi. 3-chi o'rin sohibasi sifatida Grand Radio kanali vakilasi Nodira Maqsudova, 2-chi o'rin sohibasi sifatida esa O'zbekiston 24 radio kanali bosh muharriri Zarbibi Choriyeva, 1-chi o'rin sohibasi sifatida esa O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi Navoiy viloyati radio kanali Katta muharriri Farog'at Barnoyeva e'tirof etildi. Mas'uliyatli shu bilan birga sharafli kasblarda bo'lgan zafarda hamisha hamroh bo'lsin deymiz. Bundan tashqari chet ellik jurnalistlarning O'zbekiston haqidagi eng yaxshi materiali nominatsiyasida 1-chi, 4-2 o'rinni qo'lga kiritganlar taqdirlandi. Taqdirlash marosimida rag'batlantiruvchi nominatsiyalar g'oliblari ham aniqlandi. Ya'ni inson qadrini ulug'lashga bag'ishlangan eng yaxshi materiallari uchun mahalla, oila va gender tenglik mavzusi eng yaxshi yoritilgan materiallari uchun, O'zbekiston tarixi yoritilgan eng yaxshi material uchun, ommaviy axborot vositalari bilan eng faol hamkor axborot xizmati, eng yaxshi fotoreportaj nominatsiyalari bo'yicha oltin qalam statuetkalari egalariga topshirildi. Azizaxon Ilyosxonova va Asror Ibrohimov, yoshlar.